Bismillahirrohmanirrohim. Allohga shukronalarimiz bo'lsinki, mana Ramazon oyini ham deyarli yakunlab qoldik. Allohning marhamati, fazli inoyati bilan oxirgi 10 kunliklarida ibodat qilishlik baxtiga musharraf bo'lib turibmiz. Hammamiz Ramazon oyi kirganda bu yog'iga ezgu ishlar, xayrli ishlar, toat va ibodatlarda turishligini Allohdan so'rab, qo'limizdan kelganicha duolar, ibodatlar qilyapmiz. Ammo mana shu oxirgi 10 kunligida yanada ibodatni, duoni kuchaytirmoqligimiz kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam ayni mana shu oxirgi 10 kunlik ichida Qadr kechasi yashiringanligini aytib o'tadilar. Ramazon oyining 26-kunidan 27ga o'tar kechasi Laylatul Qadr deb aytgan ulamolar, sahobalar ham juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Lekin ayni mana shu kunga suyanib olmaslikka ham targ'ib qilinadi. Aslida oxirgi 10 kunlikni mana shunaqa tog' kunlaridan Qadr kechasini izlamoq kerak. Nima uchun Qadr kechasiga bunchalik ahamiyat berildi azizlar? Alloh taolo o'zi Qur'oni Karimda Laylatul Qadrda fazilatini hatto payg'ambarimiz alayhisalomda o'zlari ham bilmasligini ta'kidlab aytadi. Estaizu billah, inna anzalnahu fi laylatil qadr va ma adraka ma laylatul qadr. Ya'ni Alloh taolo aytayaptiki, biz Qur'oni Karimda Qadr kechasida nozil qildik. Sizga Qadr kechasi nimani bildirdi? Ya'ni siz Qadr kechasi degandan nimani bilasiz deb payg'ambarimiz alayhisalomdan Allohni o'zi so'rayapti. Rasulimiz alayhisalom Alloh bildirgan narsani biladilar. Alloh taolo shu savolni beryapti. Sizga Laylatul Qadr nimani bildirdi? Va orqasidan o'zi javob berib aytayaptiki, Alloh Laylatul Qadr xayrum min alf shahr. Qadr kechasi u 1000 oydan yaxshiroqdir. 1000 oy. Bu deyarli 83 yildan ko'p, 84 yil degani. Ya'ni kim mana shu kuni bitta duo qilib qo'ysa, 83 yildan ko'p vaqt, ya'ni 84 yil duo qilganda savobini oladi. Kim ko'zidan bir tomchi yosh chiqarsa, 84 yil Alloh uchun yig'lagan bo'ladi. 2 rakat namoz o'qisa, mana shuncha savob oladi. Va yana bu kunda fazilati, u kuni osmondan butun farishtalar va Jabroil alayhissalom yerga tushadilar. Hammalari Allohning buyrug'i bilan yerga tushadi. Fiha bi izni robbihim min kulli amr. Ya'ni o'sha kunda farishtalar va Jabroil alayhissalom boshchiligida yer yuziga tushadi. O'sha kuni ularning qo'llarida, hammasini qo'llarida ish bilan, ya'ni amr qilingan taqdir bilan tushadi deydi. Ya'ni o'sha bir yilda butun mo'min bandalarni taqdiri belgilanadi azizlar. Bizni qadarimiz, rizqimiz belgilanadi. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ertalab bomdodgacha toatda, ibodatda turganlarga salomlar bo'lsin. Qadr kechasi azizlar toat qiladigan, ibodat qiladigan kun. Bu kecha ziyofat qiladigan, maishat qiladigan kecha emas azizlar. Bu kecha uyda, oila davrasida, toatda, ibodatda duo qiladigan kecha. Tafakkur qilib aytishimiz kerakki, yer yuziga butun farishtalar tushar ekan. Sizni xonadoningizga ham Allohning farishtalari tushadi. Endi tasavvur qiling, uyingizga eng nozik odamni, aytaylik, bir siz uchun juda hurmatli bo'lgan insonlar mehmon bo'lib kelsa, siz ularni tashlab boshqa joyga ketmagan bo'lardingiz. Qadr kechasida o'tirib, xotin bir-birimizdan rozi rizolik qilib, uzr ma'zur qilaylik. Farzandlar otasining, onasining duosini olib, ularni rozi qilsin. Ota-onalar farzandlar haqqiga, aka-ukalar, xonadon a'zolari bir-birimizni haqqimizga duo qilaylik. Uyimizda ham ko'proq zikr bilan, ko'proq duo bilan o'tirmoqligimiz kerak. Keling azizlar, Qadr kechalari mana shu oxirgi 10 kunlikka yashirilgan ekan. Har kuni izlashimiz kerak, lekin ko'p kitoblarimizda 26dan 27ga o'tar kechasi ta'kidlanganligi uchun juda ham katta ahamiyat beriladi ko'pchilik musulmonlar tomonidan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam man qoma fi laylatil qadr imanan va ihtisaban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi dedilar. Kim Qadr kechasida uxlamasdan duo qilib tong ottirar ekan, Alloh uni avvalgi gunohlarini mag'firat qiladi dedilar. Uyimizda, oilamiz davrasida ota-onamizning duosini olish imkoniyatida duo qilaylik. Alloh barchalarimizni ibodatlarimizni maqbul, gunohlarimizni mag'fur qilsin. Uyingizga shuncha farishtalar kelib turgan bir paytda uyingizda ular bilan birga duo qilishlikni Alloh nasib qilsin.